Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari, eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. O'zbekiston milliy terma jamoasida koronavirus bilan bog'liq vaziyat bo'yicha ma'lumot berildi. Avval xabar berganimizdek, terma jamoamiz a'zolari Ibrohim Xalil Yo'ldoshev hamda Odiljon Hamrabekovda COVID-19 infeksiyasi aniqlangan edi. Kuni kecha futbolchilarimiz qayta test topshirishdi. Quvonarlisi ularning bu galgi test natijasi manfiy chiqdi. Shifokorlar ko'rigidan so'ng karantindan chiqishga hamda mashg'ulotlarni davom ettirishga ruxsat berildi. Shuningdek, delegatsiyamizning qolgan a'zolari ham navbatdagi testlarni topshirdilar. Unga ko'ra futbolchimiz Abu Bakr Rizo Turdaliyevning test natijasi musbat ko'rsatdi. Shuni ta'kidlash kerakki, ayni paytda futbolchimiz o'zini yaxshi his etyapti va koronavirusning simptomlari ko'zga tashlanmayapti. Shu sababli bir necha kundan keyin qayta test topshirishi rejalashtirilgan. Ayni vaqtda u yakkalangan holda karantin o'tamoqda. Qizilqum jamoasi yangi mavsumda muvaffaqiyatli ishtirok etish uchun safini kuchli futbolchilar bilan to'ldirishda davom etmoqda. Oldinroq Temurxo'ja Abduxoliqov, Shuhrat Muhammadiyev, yana bir nechta O'zbekistonning mashhur futbolchilari bilan shartnoma imzolagan jamoa navbatdagi mashhur futbolchi bilan bitim tuzdi. Bu safar Oleg Zateyev navoiyliklar futbolchisiga aylandi. Kechagi dasturimizda Rossiyaning UFA rahbariyati Oston O'runovning o'yinidan norozi ekani haqida xabar bergan edik. Bizgacha yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Oston O'runov sobiq jamoasi Navbahorga qaytishi kutilmoqda. Samvel Babayan sobiq shogirdini Namanganga olib kelish niyatida. Ma'lumot uchun Oston O'runov katta futbolga aynan Navbahor safida kirib kelgan va 2 yil bu jamoada to'p surgan 21 yoshli futbolchi Toshkentning Lokomotiv jamoasida esa Samvel Babayan bilan birga faoliyat yuritgan. Farg'onaning Neftchi jamoasi ham tarkibini kuchli futbolchilar bilan to'ldirishda davom etadi. Ilhom Mo'minjonovning navbatdagi nishoni O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda Belarusning Batey jamoasining hujumkor yarim himoyachisi Shahboz Umarov bo'lib turibdi. Hozircha tomonlar muzokara olib boryapti. Vaziyatni esa kuzatishda davom etamiz. Qarshining Nasaf jamoasi xorvatiyalik hujumchi Tomislav Kish bilan muzokara olib bormoqda. Ma'lumot uchun 27 yoshli xorvatiyalik hujumchi o'tgan mavsumni Janubiy Koreyaning Seongam jamoasi tarkibida o'tkazgan va 14 ta o'yinda maydonga tushib, 3 bor raqiblar darvozasini ishg'ol etgan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.